Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Sizlarga yangilik chiqqan sofa modelimizni обзор ini qilib beramiz. Xo'p, birinchi o'rinda размер lari bu tarafi 430 ga 230, materiallari teddy material, doimgidek yuvib, artib ishlatsa bo'laveradi. Сиденья lari pampers пружина 22+ мочалка bo'ladi. Qo'llari yangilik bo'lgan buni. Mana bu yerda bitta fason berib qo'yilgan. Orqalari ham o'zini materialida. Xo'p, buni kichikroq mana 50 ga 45 to'rtta tumbasi bo'ladi. Agar 50 ga 70 bo'lsa, 3 ta bo'ladi tumbasi. Stoli MDF. O'ziga moslab qo'yib beraveramiz. Tagi jigarrang, usti oqidan ham bor, и полный jigarrangidan ham bor. Xo'p, keyin bunaqa tillasidan ham bor mana. Stolidan выбор ko'p, tanlasanglar bo'laveradi. Stoli muammo emas umuman. Stoli 275 ga 90 размер i. И mana bu молочный dan ham ko'ra to'qroq rangi. И bu och серый rangi. Buni ham размер lari xuddi shunaqa, 430 ga 230. Xo'p, narxini aytib beray. Narxi 5,5 million. Narxi 5,5 million. И bir oy ichida video chiqqandan keyin bir oy ichida olsanglar, bunisini qo'shib beramiz mana. Bu nima desanglar, shunaqa сиденья siga qo'yiladi bu. Bu mana tummaniki ekan. Mana. Faqat сиденья siga bo'ladi, boshqa joyida bo'lmaydi. Shunday qilib полный qo'yiladi. Buni mana oqqa oqi bor. Xo'p, mana серый ga серый si ham bor. Shunisi mana bonus bir oyning ichida. O'zi busiz sotilgan 5,5 million, 6 million busiz sotilgan o'zi. Mana bu tarafda keyin bu to'q серый si. Hozircha shu uchalasidan наличие da bor. Boshqacha ranglaridan заказ qilib beraveramiz. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, biz bilan oson ishinglar bitish uchun qaysi biri yoqqan bo'lsa, shunday videodan skrinshot qilib turib Telegramdan tashlanglar, ishinglar oson bitadi. Chunki ko'pchilik telefon qiladida, ha, ish ko'rdik, nech pul deydi. Biz endi qaysi ish ko'rganimizni bilmaymiz. Shunga skrinshot qilib olsanglar, juda ham ishinglar oson bitadi. И narxni ham aytib ketyapmiz. Narxlari 5,5 million so'm. Qaysi biri, qaysi rang yoqqan bo'lsa, shuni skrinshot qilib tashlaysizlar, ishinglar сразу bitadi. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Andijon shaharga bepul, qolgan hamma viloyatga доставка si pulli. Chunki доставка ni puli bu ish narxiga qo'shilmagan. Ko'pchilik 7 million, 8 million deydi, доставка si bepul deydi. Biz unaqa emas. Chunki viloyatiga qarab har xil bo'ladi доставка narxi. Iloji boricha arzon qilib chiqarib beramiz. Vodiy ichiga o'zimiz olib borib o'rnatib beramiz. Vodiydan tashqari vohalarga hop, Isuzu'dan strechlab chiroyli qilib chiqarib beramiz. Urinib, netib bormaydi. Mana shunchadan beri chiqaryapmiz. Qoraqalpog'iston Nukusgacha chiqardik, xudo xohlasa. Hop, hech kim yirtilib netib keldi degani yo'q. Agar yirtilib borsa ham to'g'rilab beryapmiz. Mana bu pampers пружина ni ko'rsatib beray, mana. Shunaqa pampers пружина bo'ladi mana. Orqalari полный mana o'zini materialida. Nomerlar yozib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar.